Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan ikki oyoqli kanali har doimgidek. Bugungi obzorimizda Suzuki GSX 750F Katana sport bike modeli bo'ladi. Videoni oxirigacha kuzatinglar. Xudo xolasa nima, qanaqa, nechiga bosadi va kubaturasini gapirib o'tamiz. Xo'p, ushbu mototsiklimizning xarakteristikasiga keladigan bo'lsa, 2000-yil ishlab chiqarilgan Suzuki bo'ladi. Buni tip kategoriyasi sport turist hisoblanadi. Sport bilan sport turistni farqi bor. 4 taktli motorga va 4 silindrli motorga ega bo'lgan Suzuki'yimiz 750 kubaturani tashkil qiladi. Maksimal skorti zavodimiz 280ni bergan va 280ga o'ynab kulib chiqib ola oladi. Rasxoti 8tadan 10-12gacha bosishlarga qarab tashkil qiladi. O'piraman, so'pira olaveradi. 0 dan 100 gacha bo'lgan skorti vallohu alam 4-4.5 sekundda ketadi. Buni o'zimizni tajribadan ham o'tgan mototsikl hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, tushunmaganlar uchun. Sport bilan sport turisti farqi. Sport shahar ichida juda ham qiynaladigan mototsikl hisoblanadi. Ayniqsa litrovka boshqalari qizib ketish ehtimoli juda ham ko'p bo'ladi. Sport turist bo'lsa, belni og'ritmay, bemalol yakka o'tirib, uzoq yo'llarga ham qizib ketmay, uzoqdan uzoqga bo'lgan manzilligiga bemalol yetib beradi. Va katta skorusda ham bez vibratsiya, bez anaqa ortishi dang'ir-dung'ursiz harakatlana bera oladi. Bugungi obzorimiz shundan iborat edi. Aytgancha, bu mototsiklimizni sotuvda, dokumentlari bor, hamma narsasi joyida. Inshaalloh hech nima ishi yo'q. Hamma xat-hujjati o'ziniki, 100% o'ziga tegishli. Kimda kim agar qiziqsa, bemalol direktga yoki past yozilgan nomerlarga telefon qilsanglar bo'ladi. Bundan keyin qanaqa stildagi mototsiklni olishimizdan xohlaysizlar, kommentda yozib qoldiringlar. Yoqsa like, yoqmaydi degan umiddaman. Xudo xolasa, sizlar bilan ko'rishguncha ikki oyoqli